demak tegi pirpiraylik, bo'ynida galstugi bor, ko'ylakni fasonini biroz tushuntirib ketaman. Erkin asosida ishladim. Qo'ltiqdan ahamiyat beringlar. Mana qo'ltiqdan 7 sm pastga tushib, keyin bo'ksani kengligi bo'yicha kengaytirishlar berdim. Pastida ikkita etak, mana ikkita, bu bittasi oldinga, bittasi esa orqaga pirpiray bo'lib ulanadi. Mana yengi bichilindi. Mana bu yog'idan chiqqan ostatkasidan o'sha bo'ynidagi galstugi va lozim bichilindi. Tak, demak qizlarjonlar, men bichilinishini biroz tushuntirib ketdim. Tikilinishi nima bo'ladi? Orqa choqi tikilinadi, pirpiray alohida ulanadi. Oldiga esa pirpiray alohida ulanadi. Yelkalar, yon bokovoy ulamasdan turib yelkani ulab, mana bu anaqani qilsanglar ham bo'ladi. Bo'ynini qilsanglar ham bo'ladi bemalol. Bu o'zingizlarning xohishinglar. Tak, demak, men asosiy sizlarga o'sha bo'yindagi galstugini qanaqa ulash kerak, o'shani tushuntiraman. Yana bitta nyuans qizlarjonlar, razmeriga qarab turib bo'yinga taqalgan ravishda bo'yin o'yindini ochishingiz kerak. Agar siz bo'yin o'yindini katta ochib yursanglar, galstugingiz juda ham xunuk turadi. Обязательно mana bu yerga ochish qilamiz, bo'lmasam boshi kirmaydi. Tushuntira olgan bo'lsam, demak, faqatgina galstugini qanaqa ulash kerak, shuni ko'rsatib beraman. Shu fasonni demoqchimanki, oson. Bichib tikishi juda ham oson. Faqatgina shu pirpiraylarini chiroyli burma qilib, baravariga ulab, keyin bokovoylarni ulab olsanglar bo'ldi. Yengiga o'sha har doim o'rgatganimdek rezinka qilasizlar tagiga va uni ham ulab qo'yasizlar qo'ltig'iga. Qiladigan ishimiz qizlarjonlar, mana bu anaqasini kesib olamiz. Sababi bosh kirmaydi. Mana bu belvoq bo'lgandan keyin bosh kirmaydi. Shuning uchun nima qildik? Yelkani ulab oldik, overlock qildik, dazmol qildik. Qilgan holatimizda nima qilamiz? Mana shu holatida tikishni boshlaymiz. Yon bokovoylarni tikmadim, ahamiyat beringlar hali. Yon bokovoylarni tikmadim. Mana bu 3 sm lentichka, kasoy emas, tekis. Mana lentichka kesib olamiz. Va tikamiz. Mana kasoy обработкani qanaqa tiksanglar, mana bunaqa ko'rdinglar, buklab olamiz. Buni ham mana ichiga kirgizib 0,1 sm da choklab обработка qilib olamiz. Mana o'zicha qayilib oladi qizlarjonlar. Xohlasanglar dazmol qilib olsanglar ham bo'ladi. Bunda to'rga buklabchi, ikkita chetini ikkiga buklab dazmol qilib olsanglar ham bo'ladi. Men уже bunaqasiga qilib ketiraman. Ortiqchasini kesib tashlaymiz. Tak, mana qaranglar, bizda уже mana tikilindi. Ana endi shuni qoq o'rtasini belgilab olasizlar. Mana qoq o'rtasini belgilab oldik. Orqa tarafidan uchburchak qilib zakripga beramiz. Bu narsa mana bunaqa bo'lib turishi uchun kerak bo'ladi bizga. Ko'rinyaptimi? Men o'zim kameraga qaramayman-da, mana bunaqa uchburchak bo'lib beradi. Demak, orqasini buni dazmol qilib o'rganinglarda bu yotadi. Ana endi biz hozir buni dazmol qilamiz. O'y, qimillashin. Tak, buni hozir biz dazmol qilamiz. Dazmol qilganimizdan keyin mana bu bizning plankamiz edi. Plankani ikkita chetini kasoy обработка bilan, kleshi lentichka bilan, juda bugun charchaman. Mana kleshi lenta bilan обработка qilib olamiz. So'ng qoq ikkiga bo'lib dazmol qilib olamiz. Birinchi qiladigan ishimiz orqa tarafidan ikkita uchini tikib olamiz. Nol besh santimetrda mana tikib olamiz. Ko'rdinglar? Xuddi shunaqa bu uchini ham.
Iloj bo'lsa ichida chokini kamroq qoldiraveringlar, do'ppayib qolmaydi. Mana. Buni ham iloji bo'lsa hozir dazmol qilib yuboramiz, so'ng tikishni boshlaymiz. Voy, yopishib qolibdi mana. Ko'rdinglar? Ichini mana shunaqa qilib anaqa olasizlar. Endi tikayotganda qoq o'rtasini belgilaymiz. Taxminiy qilib qoq o'rtasini anaqa qilib, mana bu yerdan boshlab tikib kelamiz. Tikib kelib bo'yniga ulab olamiz. Hozir ko'rsataman uni ham. Demak, qizajonlar mana o'rtasidan belgilab oldik. Mana tiqdim. Yoqa anaqa qismini, bo'yin qismini. Mana endi 0,1 sm da tikib ketamiz. Qizlarjonlar, iloji boricha garlavini o'sha imенно stoykali tomog'ingizga yopishtirishni xohlayotgan bo'lsa, o'zi shunaqa ham boylanganda yopishtiradi. No yana ham yopishishini xohlayotgan bo'lsangiz, mana qaranglar, ozgina yedirib, ya'ni bo'yin o'yindini yedirib tikinglar. Mana ozgina qo'lim bilan yedirib kirgizib yuboraman. U masalan, javnaqa katta razniца bo'lmaydi, no просто yoqinglar agar ozgina cho'zilib ketgan bo'lsa, yana ham chiroyli turib beradi. Mana. Ozgina unaqa burma bo'lib qolmasin, uni yedirib keting. Mana endi mana shu yerda zakripga beramiz-da. Dalishi mana tikib ketilinadi. Iloji boricha qo'limga ahamiyat berasizlar, to'g'illab ketaman. Bo'ldi. Mana qizlarlar. Orqa tarafi mana oldi, voy, ko'rinmayotgan ekan. Kechirasizlar. Mana orqa tarafi. Hozir endi biz bunaqasiga tikamiz, yarmini bu yog'iga. Xuddi shunaqa qilib, ozgina yedirib, hop qizlarlar, tikib ketaveramiz. Mana shu sekreti shu yerda, o'sha bo'yinga yopishtiradigan joyini, chunki garlavina cho'zilib ketishi bor. Stoykali chiroyli turmasligi mumkin, chunki bu tekis narsa-da, kasso emas. Mana bo'ldi. Обязательно zakrepga beramiz. Bo'ldi, u yog'iga tikib ketamiz.